Dollar kursi 45 so'mga oshib, 1.293.000 tashkil qildi. Endi qanday dedi? Kitobiy gapirma. Yo'q, men senga tushuntiryapman. Prikolni qilib gapirib shuni. Shahar qilamiz endi, bo'lsami? Aytib ko'rjon. Ostonda bu. Kim ishladi bu? Biz eshitamiz. Mana shu turishingga aytib ko'rchi, mana 45 so'm ko'tarilibdi. 1.2 so'm rubl desa aytasan. Rublda aytchi. Yevroda ayt. Yevro. 52 so'mga ko'tarilib 1.465.000. Ko'tarilgan. Hammasi oshib. Dillarini aytdikmi? 52 so'mga ko'tarilib 1.460.000 bo'pti. Ana kitobiy qilib gapirma. Voy, sen prikolni qil deyapman-ku. Masalan, yevro kursi eshitdingmi? Yevro kursi 50 so'mga ko'tarilib 1.460.000 so'm bo'pti-ya, deysan. Qanday dedim, keltirchi o'zingga? Mana. Qarang-a. Men hozir aqllaysan. Bizlar yerdan chiqqan qo'zg'orinmiz. Mana senga rubl bo'lsa ham ko'tarildi. Rublda ayt, mana rubl kursi. Men yana rubl aytmayman. Nimani aytasan? Dollarda ayt, bo'pti 45 so'm. Boshlansin, men davom etaman. Aytchi bitta.